Biz qaysi sohada faoliyat yuritmaylik, qay yo'nalishda mehnat qilmaylik, shu yurtga, shu xalqqa daxldorligimizni har on his qilib turamiz. Mana shu hissiyot bizni kelajak sari intilishga, kechagidan-da kuchli bo'lishga undaydi. Bugun qurolli kuchlar safida sharafli burchiga sadoqat bilan yondashayotgan mard va jasur o'g'lonlar vatanimiz tinchligi, chegaralarimiz daxlsizligini ta'minlashga hissa qo'shmoqda. Sana munosabati bilan joylarda o'tkazilayotgan harbiy vatanparvarlik tadbirlarida ham ularning azmu shijoati jasorati yaqqol namoyon bo'lmoqda. Ushbu harbiy avtomobil ajdar deb nomlanadi va undan portlovchi qurilmalar, minalarni qidirishda umuman razvedka ishlarida foydalaniladi. Salon ekipajlari soni 9 ta, avtomobil to'liq zirhlangan. Siz poytaxtimizdagi xalqlar do'stligi maydonida mana shunday texnikalar bilan tanishishingiz mumkin. Poytaxtimizdagi xalqlar do'stligi maydoniga kelsangiz, xuddi harbiylar hayotga tushib qolgandek bo'lasiz. Eng so'nggi turdagi harbiy qurol-yaroqlar, texnikalar namoyishi ayniqsa yoshlarning e'tiborini tortmoqda. Darvoqa shu o'rinda ma'lumot, O'zbekiston 50 ming kishilik zamonaviy mobil samarador armiyaga ega. Zamonaviy qurol, ya'ni Grad 21 hisoblanib, bu xususiyati o'zi yurar va tez yurar qurol hisoblanadi. Va buni qulaychiligi rashyot shasi tarkibi ichiga joylashadi. Oldingi qurollarda tashqarida qorda, yomg'irda yurolmasdi. Kuchi bitta zalpi 20 sekundda 4 km joyda yo'q qiladi. O'zbekistonda zamonaviy qurol. Maydonda namoyish etilgan konsert dasturidan jangovar chiqishlar, xizmat itlari ishtirokidagi tomoshalar, harbiy orkestr ijrosidagi kuy-qo'shiqlar o'rin oldi. Bu yerga tashrif buyurganlar harbiycha taomlardan ham tatib ko'rish imkoniga egalar. Tashrif buyurgan fuqarolarga o'zimizda taomlarimizni tayyorladik. Grechkali palo hamda guruchli shavlat tayyorladik. Mana shu tayyorlagan taomlarimiz hammasi dala sharoitida tayyorlangan taomlar. Mana bu ko'rib turganlarda dala sharoitida tayyorlangan oshxonamiz bor. Mana shu oshxonamizda taomlar pishirib shu yerga tashrif buyurgan mehmonlarga xizmat qilyapmiz. Oziq-ovqat quvvati qanaqa? Vitaminlarga boymi? Albatta, u grechka o'ziga yarasha quvvatiga bor, vitaminlarga boy. Ma'lumot uchun Xalqlar do'stligi maydonidagi harbiy festival har kuni soat 10 dan 17 gacha 14-yanvarga qadar davom etadi. Poytaxtimizda Ichki ishlar vazirligi qorovul qo'shinlari tomonidan 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan tashkil etilgan tantanada zamon talablari darajasida takomillashayotgan tizim, soha xodimlariga yuklatilgan vazifalar u fidoilik namunasi e'tirof etildi. Hududlarda fuqarolarning osoyishtaligi va tinchligini ta'minlash, jamoat tartibini saqlash va jinoyatchilikka qarshi kurashish, sodir etilgan jinoyatlarni fosh etishda o'z xizmat vazifalariga vijdonan va sidqidildan yondashgan hamda qurolli kuchlar tizimida o'tkazilgan eng ilg'or kasb mutaxassisi ko'rik tanlovida g'oliblikni qo'lga kiritgan harbiy xizmatchilar taqdirlandilar. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilamiz. Bu olgan rag'batimiz bizga kuch, g'ayrat, shijoat bag'ishlaydi va olgan bilim va ko'nikmalarimiz amalda qo'llagan holda elimizga, yurtimizga sadoqat bilan xizmat qilamiz. Ichki ishlar vazirligi ansambli san'atkorlarining chiqishlari ishtirokchilarga bayramona kayfiyat ulashdi. Aslida ular nafaqat tinchlik, osoyishtalik posbonlari, balki yuksak ma'naviyatli ilm sohiblari bo'lish bilan bir qatorda epchil chavandoz, zukko kitobxon, mohir rassom va qadimiy dostonchiligimiz hamda ajdodlarimizdan bizgacha yetib kelgan qadimiy chanqov sozini mohirlik bilan chaluvchi sozandalar hamdir. Janubiy operatsion yo'nalish boshqaruv guruhi harbiy xizmatchilar o'rtasida ko'rik tanlovlar keng miqyosdagi tadbirlarga aylanib, har yili yuzlab iste'dod egalarini kashf etib bermoqda. Bugun mazkur ko'rik tanlovining navbatdagi g'oliblari aniqlanib, mukofotlar topshirildi. Ko'rik tanlovlarda harbiy xizmatchilar va ichki ishlar xodimlari kitobxonlik va kitob mutolaasi, ot minish mahorati, baxshichilik hamda dostonchilik, tasviriy san'at yo'nalishlari bo'yicha bahslashdilar va final bosqichiga yetib kelganlar g'oliblikni qo'lga kiritdilar. Momolarimiz ijro etgan tuya qaytarish va terma ijro kabi qadimiy ohanglarni chanqovuzda o'zlashtirib sahnaga olib chiqqan Sarvinos Alqulova ham tanlov g'oliblikni qo'lga kiritdi. Bunda asosiy maqsad milliy qadriyatlarimizni, an'analarimizni yo'qolib ketmasligi uchun. Buni nafaqat Surxondaryo viloyatiga, boshqa viloyatlarga ham o'rgatish, targ'ib qilish yuzasidan shu ko'rik tanlov bo'lib o'tdi va bu ko'rik tanlovda men g'oliblar qatorida 3-o'ringa munosib ko'rindim.
Bundan xursandman va kelajakda yoshlarimizga milliy qadriyatlarimizni, an'analarimizni o'rgatishga va bundan ham chuqurroq yondashishga harakat qilamiz. Kitobxonlik va kitob mutolaasi bo'yicha birinchi o'rinni qo'lga kiritgan ofitser va harbiy xizmatchilar orasida muddatli harbiy xizmatga kelgan yosh askarlarning borligi ham quvonarlidir. Amir Temur o'g'lonlari, Jaloliddin Mangibedov vorislari ko'rik tanlovida faxrli birinchi o'rinni egalladim. Hamda 2020-yilning Yoshlar ittifoqi tomonidan yilning eng yaxshi muddatli harbiy xizmatchisi nominatsiyasida g'olib bo'ldim. Harbiy xizmatchilar va ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida o'tkazilayotgan bunday tadbirlar noyob iste'dodlar va qobiliyatlarni yuzaga chiqarishga xizmat qiladi.